İnsan tamaddununun temel taşı, devletlerinin tengler içinde teng bo'lishi, rivojlanishining asosiy bir kuchi bu ta'lim, tarbiya hisoblanadi. O'zbekiston Respublikasining yangi tahrirda qabul qilinayotgan konstitutsiyasining 51-moddasida fuqarolar davlat ta'lim tashkilotlarida tanlov asosida davlat hisobidan oliy ma'lumot olishga haqli degan moddaning birinchi qismi bilan to'ldirilyaptiki, demak ushbu moddada oliy ta'lim tashkilotlari qonunga muvofiq akademik erkinlik, o'zini o'zi boshqarish, tadqiqotlar o'tkazish va o'qitish erkinligi huquqiga egaligi mustahkamlanmoqda. Aynan ushbu normani konstitutsiya darajasida belgilanishi bu demak fuqarolarni ta'lim istagida bo'lgan yoshlarimizni kelajakda ham ularga davlat hisobidan o'qish imkoniyatlari yaratilishi va bu siyosat bardavom bo'lishi belgilanmoqda. Endi oliy ta'lim tashkilotlarida qonunga muvofiq akademik erkinlik, o'zini o'zi boshqarish, tadqiqotlar o'tkazish va o'qitish erkinligi huquqiga ega ekanligi bildirilishi esa nodavlat oliy ta'lim tashkilotlariga ham, ya'ni xususiy universitetlarga ham shunday imkoniyatlar yaratilyaptiki, ular bir vaqtning o'zida davlat oliy ta'lim muassasalari bilan sog'lom raqobat muhitida ularga ham imtiyozlar, preferensiyalar berilyapti. Demak, ular sifatli kadrlar ishlab chiqarishlari, sifatli, demak, ta'lim berishlari ustida o'z ustida ishlashlari lozim edi deb topiladi. Bugungi kunda xususiy universitetlarni, demak, filiallarini, xorijiy universitetlarni filiallarini ochish bo'yicha ishlar amalga oshirilyapti. 2016-yilda oliy ta'lim tashkilotlarining soni 77 ta bo'lgan bo'lsa, bugungi kunga kelib ularning soni 200 dan ortdi. 2016-yilda oliy ta'lim qamrovi 9% bo'lgan bo'lsa, bugungi kunga kelib 39% ga yetganligini ko'rishimiz mumkin. Demak, ilm olaman, bilim olaman, oliy ma'lumotga ega bo'laman degan barcha aholi qatlamiga demak, imkoniyatlar, sharoitlar yaratilganki, ular bilim salohiyatini yuksak darajaga yetkazganda, demak, bevosita belgilangan tartibda davlat hisobidan davlat grantlari asosida o'qish imkoniyatiga ega bo'ladi. So'nggi yillarda davlat grantiga davlat granti asosida tashkil etilgan o'rinlar soni 40 mingdan ortdi. Demak, bu siyosat hali bardavom bo'ladi.